Assalamu alaykum, qalaysizlar? Kanalimga xush kelibsizlar. Man kompot qilyapman. Ozgina ezilgan o'rik bilan uzumimizni bor edi, o'shalarni aralashtirib yoz kunlar bilasizlar. Kompot qilib qo'ydim. Qolganlarini, конечно, yevordik va kecha esingizda bo'lsa mehmon kutgandim, bu haqida video qo'ygandim va videomni davomida o'sha kecha yig'ishtirilgan, tezlashtirilgan videoni sal sekinlashtirib qo'ymoqchiman, nimaga desanglar. O'tta aslida ovozli tushuntirmoqchi edim, lekin jo uzun bo'lib ketar ekan dedim-da, tezlashtirib yubora qoldim. Hozir sekinroq qilib yaxshilab tushuntirib qo'ymoqchiman, nimaga desanglar, uy yig'ishtirishda umuman uy ishlarida buvim har doim rejalashtirishni o'rgatgan edilar. Rejalashtirib qilsang, hamma narsa badastir bo'ladi dedilar va o'sha narsa qulog'imda qolgan va har doim mehmonlar ketgandan keyin rejali ish qilishni yaxshi ko'raman. Birinchi bo'lib zaldan yig'ishtirib olib keldim, keyin oshxonada uje joylashtirdim. O'shani po porядку videoni davomida ovozli qilib tushuntirib beraman. Idish tovoq yuvish o'zini rejasi, stoldan kelgan narsalarni yig'ishtirish, joylash, qaysisini qatga qo'yish, ulardan chiqqan idish tovoqlar, palon edi, pismadon edi, xullas hammasini qadamba qadam tushuntirib berishga harakat qilaman va bu video eng avvalo o'zimga o'xshagan onasiz katta bo'layotgan qizlarga foydali bo'ladi deb o'ylayman. Undan keyin oysa ishlab o'zi uy ishlari bilan o'ralashib yurgan qizlarimiz bor, sinilarini qarab, ukalarini qarab yurgan qizlarimiz bor. Ularga, turmushga tayyorlanayotgan qizlarga, turmushga chiqib bo'lgan, lekin qaysidir sabablarga ko'ra bu narsalarni bilmagan qizlar uchun va umuman karyera qilgan va bu narsalardan ancha uzoqda bo'lgan qizlar uchun ham foydali bo'ladi. Kelinlar to'g'riroq uchun ham foydali bo'ladi deb umid qilaman, o'ylayman va foydali bo'ladi, chunki juda ham ko'p ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Ayniqsa oyijonlar, onalar, qaynonalar, agar qizlarda, kelinlarda kamchilik ko'rayotgan bo'lsanglar, men buvimni tillaridan gapirishga harakat qilaman, tushuntirib beraman. Keliningizga, qizingizga xafa qilmaydigan, ularni kamsitmaydigan qilib shu videoni jo'natsanglar, ularga ham foydali bo'ladi degan umiddaman. Avvalambor har bitta oilaga qiz farzandi berishini so'rab qolaman Alloh, chunki qizlar bu jannat, qizlar bu boshqacha narsa. Men misol uchun yana qizim bo'lsa, yo'q demas edim, nima deydim. Bekor ketilmaganda jannat onalarning oyog'ini ostida deb. O'shaning uchun ham nimaga Alloh shunchalik yuksaltib qo'ygan ayollarni, chunki eng ko'p mehnat bu dunyoda ayollar tomonidan qilinar ekan. Bular yoshli payti, turmushdan keyingi, farzandli bo'lgandan keyingi har xil muammolar, hamma ko'p narsani ayollar nima deydi, minnatsiz bajarishadi va bu narsa ba'zi bir erkaklarning ko'ziga ko'rinmaydi, afsuski. Lekin bir ko'shalarni o'rnida bo'lib ko'rsanglar, bilardinglar qanchalik qiyinligini. Mayli, gapni ko'paytirmayman, videoni davom etaman va marhamat tomosha qilinglar. Videoni aytganimdek, kerak bo'lgan, o'zingizni ma'qul ko'rgan qizlarga, kelinlarga, opalarga, singillarga jo'natish ham unutmanglar. Yaxshi kunlarda ko'rishinglar, Allohga omonat bo'linglar. Demak, mehmonlar ketgandan keyin stol yig'ishtirishdan boshlaymiz va birinchi bo'lib stoldan peli va stakanlarni qoshiqlarni yig'ishtirib olib chiqib ketaman, mayda-chuyda narsalarni, ya'ni. Undan keyin chaqchuq, choyni va ortib qolgan ovqatlar. Oxirda mevali va ichimlikli. Undan keyin dasturxonni olib yig'ishtirib oldim, uni qoqib tashab yurishga tashladim. Oynani ochib shamollatib qo'ydim ozgina xonani va undan keyingina oshxonaga tozalagani o'tdim. Oshxonaning ahvolini ko'rasizlar, hamma narsa olib kelib qo'yilgan. Birinchi bo'lib ichimliklarni xolodilnikka qo'yib, undan keyin mevalarni ham savatga solib xolodilnikka qo'ydim. O'rik bilan uzumni alohida bitta idishga, qulupnay bilan gilosni alohida bitta idishga qo'ydim va ularni xolodilnikka olib qo'ydim. Endi tarvuzni olaman. Tarvuzni ham ikkita kichkina idishga soldimki,
katta idishga solganda ezilib suv chiqib ketmasin deb ikkita alohida idishga solib qo'ydim. Bularni ham qopqoqlarini yopib, xalatchalikka joylashtirib qo'ydim. Xalatchalikka joylashtirgandan keyin somsani yonida ishlatiladigan sousni bitta idishga qo'yib, stretch yopib, xalatchalikka qo'yib qo'ydim. Stretch kesadigan juda ma'qul narsa shunaqa paytda idishni qiyshaytirmasdan stretch shundoq kesib olish mumkin. Bitta ovqatimizni ko'proq solingan edi kosada ortiqcha ovqat solingan edi o'shani qaytadan qozonga solib chetga olib qo'ydim kosani. Salatimiz bor edi, salatni ham xalatchalikka qo'ydim idishga solib. Qoshiqlar hammasini bitta torachaga yig'ib olaman har doim. Somsadan qolgan masalliqlar ularni ham idishiga soldim. Patnisni artib joyiga qo'yib qo'ydim va sochiqchani osib qoshiqlar hammasini hozir torchaga yig'otganim ko'ringan videoda tarelkalarni ajratib chiqdim. Desert tarelkalari, salat tarelkalari, kosalar, pelalar va stakanlar. Moshinka qo'yiladigan idishtovoqlar, qo'lda yuviladigan idishtovoqlar hammasini alohida qilib oldim. Va eng avvalambor birinchi bo'lib idishtovoq yuvadigan joyimni tozalab oldim. Bu birinchi bo'lib o'sha yerda tozalagan, undan keyin idishtovoqlarni yuvindirdilar. Yag'ir ustiga yag'ir qo'ymagindirdilar. Birinchi bo'lib idishtovoq yuvadigan joyimni tozalab oldim. Va undan keyin bitta torachaga suv tayyorlab idishtovog'imni yuvish boshladim. Oqib turgan suvni tegdi idishtovog'i yuvmayman. Suv isrof bo'ladi. Birinchi bo'lib pelalarni yuvishdan boshladim. Pela yuvganda ham shamasi bo'lsa, obязательно to'kib yuborish kerak. Torachada suvni ham bekorga kir qilmaslik uchun, isrof qilmaslik uchun. Yuvilgan pelalarni hammasini 3 martadan chayib, teskarisini o'g'irib qo'ydim. Bu idishtovoqlar idish yuvadigan mashinkaga kirmaydi. Zarar ko'chib ketadi chunki. Bulardan keyin desert idishtovoqlari, meva idishlarini, meva qo'yilgan, ya'ni yog'i kamroq bo'lgan idishlarni yuvaman va eng oxirida yog'liroq bo'lgan tarelkalarni yuvib chiqdim. Uni ham oxirida bo'lsa kosalarni yuvdim, oxirgi suvga kosalarni yuvdim, chunki eng yog'li idishli kosalar ularni ham yuvib, qolgan idishlarni hammasini mashinkaga solib yuvishga qo'yib yubordim. Mashinkaga qo'ygan joy, ya'ni joylagan joyimni videoga olmadim. Uje telefonimda ham joy qolmagan edi, chunki bu uylarni, to'g'ri oshxonani yig'ishtirmasimdan oldingi holat va bunisi yig'ishtirib bo'lganimdan keyingi holat. Oson bo'lmaydi. Videoda shunaqa tez va oson ko'ringani bilan ancha vaqt oladigan narsalar va ancha mehnat talab qiladi. O'shaning uchun oyijonlarni, opa-singillarni mehnatini qadriga yetinglar. Yaxshi ham ular bor va baxtimizga doim sog' salomat bo'lib yurishsin. Yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Allohga omonat bo'linglar.